Автоматический режим. Overloklar qiroli bo'lmish Jek Urus tikuv mashinkamiz sun'iy intellekt chipi bilan бесшумный ishlash mexanizmi bilan jihozlangan. Ushbu mashinkamiz material tanlamas bo'lib, qalindan yupqaga o'tganda chok tashlamaydi, ip uzmaydi hamda tezlikni pasaytirmagan holatda tikish imkoniyatini beradi. Mashinkamiz mana bu yerda joylashgan sensor matoni ko'rgandan keyin лапка avtomatik ko'tarilib, tikishni boshlaydi. Agarda keskin to'xtash kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, mashinkamizni pedalini orqaga bosganingizda mashinkamiz to'xtaydi. Davom ettirmoqchi bo'lsangiz, pedalni oldinga bosib qo'ysangiz, tikishda davom etadi. Mashinkamizda yana bir qulayliklardan biri, mashinkamiz materialni qalinligiga o'zi moslashadi. Ekranimizda joylashgan ushbu knopkamizni bosib turamiz. Ekranda raqamlar paydo bo'ladi. Bu raqamlar лапка ni bosish давления sini ko'rsatib.